O'rtoqlar, bitta qiziq история ni eshitib qoldim. Mustaqillik davridan keyin ham Orol dengizini saqlab qolish uchun birinchi prezidentimiz yetarlicha harakatlar qilgan ekanlar. Mana orqamda turgan texnika O'rta Osiyoda ikki dona bo'lib, bittasi shu yerda ekan. Aynan shu texnikani 6 oy davomida qurishgan ekan va mana shu kelgan asfalt yo'l hamda temir yo'l aynan shu texnikani tashib olib kelish uchun qurilgan ekan. Bu texnikani maqsadi mana bunaqa kollektor to'rtta rayondan keladigan, ya'ni to'rtta tumandan: Beruniy, Amudaryo, Ellikqal'a hamda To'rtko'l tumanlaridan yig'ilib keladigan suvni Orolga olib borib quyish uchun mana shunaqa kollektor qaziydigan katta texnikani olib kelib, mustaqillikdan keyin qurishgan. Nima uchun kichkina ekskavatorda qazisa bo'lmaydimi desam, bu joy juda ham qattiq toshli joylar bo'lgani uchun, boshqa texnikani kuchi yetmagani uchun mana shunaqa gigant mega texnikani olib kelib, shu joyda o'rnashtirib, mana shu kollektor qazilgan ekan. Hozirda bu kollektor 19 yil oldin, 2007 yili o'z faoliyatini to'xtatgan, ya'ni bu kranimiz, ya'ni ekskavatorimiz o'z faoliyatini to'xtatgan, lekin haligacha mana shu suv Orolga borib quyilyapti va Orolni qurishini oldini olayotgan hisoblanadi. O'rtoqlar, yigit kishi borki, texnikaga, temirga qiziqadi. Qadam tashlab yuradigan texnikani man umrimda birinchi marta ko'ryapman. Tovushini ko'ryapsizlarmi? Bitta 212 bemalol sig'ib ketadi. Uni balandligi taxminan 100 metrdan oshiq, qornini kattaligini qaranglar. Kamida bir 300 tonna turadigan texnika o'zini o'zi ko'tarib, mana bunaqasiga шагать tashlab, ya'ni qadam tashlab yurib borib, o'sha joylarni kovlar ekan. Afsuski, bu texnika